Voy, Hasan aka, bratan, mana bu bir ikkita kommentariyalarni o'qidingizmi? Odam asabini buzib yozadi-da. Bular oxirigacha o'qishmaydi, negativ bo'yicha birinchi o'rin. Nimaga? Faqat yozadi. Mana qarang, Belarus, Qo'lga kuch beradi, Belarus deymiz, sotayotganda rossiyskiyni rossiyskiy deymiz. Mana 4 metrlik 10 ga 10 silindrovkamiz tushdi. Aka. Mana sifati 100% sasni. Mana qarang, shirasini qarang. Mana shirasi ham ko'rinib turibdi mana. Aka, bunda nonbotir yesa bo'ladi bunga, qarang, mana qarang. Mana qarang. Shirasini ko'ryapsizlarmi? Akalar, Svejiy. svejiy, 100%. 100%. Ko'rsating ko'tarib aka. Mana, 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 mana. Shuni bitta ko'taring. Voy. Bismillah, mana. Aka, bu tomga yetyapti-yu. Necha metr buni uzunligi aka? To'rga kelgan, endi to'rdan oshib ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, ha. 10, 4 20. To'rga deb beramiz. 10 ga 10 mi? 10 ga 10 diametri. Nechi pul qilib beramiz, bratan? Mana bu qaranglar, yonlarini. Qarang. Yonlari bilan bir xil. Qora aka, bu yerda 430 ta. Ha? 4 metrli 10 ga 10. Hammasini olishsa, Ha? 102 mingdan qilib beramiz. Voy, aka. Qilishsa, Agar 105 ming so'mdan qilib 100 beramiz. tagacham, 100 tagacham 105 ming. Ha, 100 tadan ko'proq olsa 102 mingdan qilib beramiz. bo'ldi akalar. 3 ming olib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas akalar, devonacha ko'ryapsizlarmi? Mana, Silindrovka. silindrovkamiz Вообще zo'r yonini aka. oling. Yonini ko'rsatdim mana. Yana bitta ko'rsatib qo'yamiz mana. Mana buni ko'ringlar, akalar, gap bo'lishi mumkin emas. Bosinglar, kelinglar, arzon narxlarda olinglar.